Taassurotlarim qanaqa? Men o'yladim, shu qiyin bo'ladi deb o'yladim, lekin haqiqatan qiyin. Bu yerda hech qanaqa aldash, boshqa narsa, unaqa narsalar yo'q. Bu yerda hamma yoqda kameralar bor, nazoratchilar hammasi bor, qarab turadi. Bu yerda hamma narsa faqat kompyuterda bo'ladi, avtomatlashtirilgan holda. Birinchi marta kirib topshirib chiqdim. Taassurotlarim juda ham zo'r.